Minecraft, lekin menda yarimta jon bor. Bugun men atigi yarimta jon bilan hardcore'da ajdarni yo'q qilishga harakat qilaman. O'zi har doim shu challenge'ni bajarishni xohlardim. Challenge'imizning qoidalariga keladigan bo'lsak: 1. Cheatlar va baglarni ishlatish qat'iyan taqiqlanadi. Ikkinchi qoida esa zarba olish mumkin, ya'ni qanday oltin olma yoki totemga o'xshagan narsalar orqali, muhimi o'lib qolmaslik. Olamga kirganda 3 soniya o'lmas bo'lish bag yoki cheat emas, shuning uchun uni ishlatish mumkin. Maqsad bor, qoidalar aniq. Boshlasak ham bo'ladi. Faqat bundan oldin challengening qiyinligini yana bir bor sizlarga ko'rsatib bersam degandim. Yarimta jon bilan o'ynash bu xohlagan maxluq, xohlagan kaktus yoki magma yoki shunchaki 4 blokdan yiqilish ham shu zahoti meni o'ldiradi. Bundan oldingi 3 ta omadsiz urinishlarni tashlab ketamizda, birdaniga 4-chisiga o'tamiz. To'rtinchi urinish hardcore, olamni yaratamiz. Ko'rib turganingizdek, hozircha menda barcha jonlar bor. Shuning uchun ham tarmoq o'yiniga kirib, kodlarni yoqib, mana bu komandani yozamiz. Bundan so'ng olamga kirib chiqamiz. Yarimta jon qolishi va cheatlar o'chishi uchun. Bari tayyor. Menda yarimtagina jon qoldi. Bu degani bitta kaktusga tegib ketish ham mening to'rtinchi urinishim tugashiga olib keladi. Butun challenge 3 ta bosqichdan iborat bo'ladi. Oddiy olam, tunlarni o'tkazsak muammo emas, Nether juda ham qiyin, har qadamda o'lim va End. Bu yerda menda bitta g'oya bor. Shuning uchun End muammo bo'lmasligi kerak. Shuning uchun ham men o'zimga tosh asboblar yasab qishloq qidiruvga otlandim. Sababi u yerda juda ham ko'p menga kerakli narsalar bo'ladi. Yo'limda ko'rgan hayvonlarni esa ovqatga aylantirdim. Atigi 2 daqiqadan so'ng qishloq topildi. Qishloqdagi somon men o'ylagandan ancha ko'p bo'lib chiqdi. Golem esa ancha aqlliroq. Eng muhimi, menda atigi yarimta jon borligini unutmasligim kerak. 4 ta blokdan sakrash barini tugatadi. Lekin men iloji boricha ehtiyot bo'ldim. Ovqat juda ham ko'p, lekin buncha kerak ham emasdi. Sababi bu videoda jonim ketmaganligi uchun men deyarli ovqat yemayman. Qishloqdagi uylarning birida esa kamonchining blogi bor ekan. Shuning uchun men yotoq olib, bolta yasab, shartta daraxt chopishga kirishdim. Menimcha, negaligini tushunib turibsiz. Zumradlar menga qishloqilardan ikkita narsa sotib olish uchun kerak. Birinchisi jangda yordam beradigan kamon va o'qlar bo'lsa, ikkinchisini hozir olish shunchaki vaqtni bekorga sarflash bo'lishi mumkin. Sababi Netherda o'lib ketish ehtimolim juda yuqori bo'lganligi uchun bu bilan faqatgina olovli tayoqchalarni olib bo'lgandan keyingina shug'ullanishga qaror qildim. Kamonni bemalol sotib oldim, lekin yaramas o'q sochishni xohlamas edi. Shuning uchun undan qutulishga to'g'ri keldi. O'qlarni iloji boricha ko'p sotib oldim, sababi ular ifritni o'ldirishdan tashqari asosiy jangda ham juda asqotadi. Qishloqdan sal narida cho'kkan kema va buzilgan portal topdim. Konga tushish juda ham xavfli va zerikarli. Xazina esa ayni muddao deb o'yladim va qidiruvga otlandim. 3 daqiqadan so'ng boshlagan joyimga qaytib kelib qoldim, lekin yaxshi ham, sababi buzilgan portaldagi sandiqni ko'rmabman. U yerda esa obsidian bor edi. Boshida uni tashlab ketayotgandim, lekin qaytdim. Yaxshi ham qaytdim, sababi obsidiansiz men yutolmasligim mumkin edi bugun. Yoki konga olmos kirka uchun tushishga to'g'ri kelardi. Yana 9 daqiqa o'tib, xazina xaritasi orqali manzilga yetib bordim. Xazinani topish uchun esa X turgan chunkda 9 ga 9 koordinatani topamiz va to'g'ri pastga kovlaymiz. Sal qoldi. Xazina shunga arzirdi. Sababi undagi temirlar orqali men o'zimga asboblar yasab oldim. Aslaha ham yasamoqchi edim, lekin bu ahmoqlik ekanligini vaqtida sezib qoldim. Chunki u menga yordam bera olmasdi. Uning o'rniga esa paqir yasadim. Mana buning rostdan yordami tegadi. Va shu zahoti tunni o'tkazib yubordim. Birinchi bosqich bilan tugatdik. Endi Netherga otlanish vaqti yetib keldi. Yaxshi hamki, xazinani qidirish vaqtida lava ko'li topib olgandim. Netherda spawn bilan umuman omadim kelmadi. Paydo bo'lishi mumkin bo'lgan joylardan eng rasvosida paydo bo'ldim. Shuning uchun ham oddiy olamga qaytib o'zimga qalqon yasadim. Bo'yi temir kirkam yo'qligi uchun ololmagan oltin blogimni olib, bundan o'zimga oltin oyoq kiyimlar yasadim. Nether'dagi raqiblar sonini bittaga kamaytirish uchun. Nether'dagi yagona maqsadim iloji boricha tez olovli tayoqchalarni olib, bu yerdan tuyoqlarni shiqillatish, lekin bu bizning o'yinimizdagi eng qiyin qismi hamdir. Shuning uchun men iloji boricha tezroq qizil qal'ani topishim kerak va men uni topdim. Bu men o'ylagandan ancha kamroq vaqt olgan bo'lsa-da, lekin hali katta muammo bor. Qizil qal'ani o'ziga tushish. Qizil qal'ani topishga 4 daqiqa vaqt sarfladim. Ichiga kirishga esa naqd 1 soat. Bu vaqt ichida men bir necha bor o'limdan qoldim. Nezerit topdim. Iloji boricha oldinroqgacha kavlab bordim. Lekin bu qal'aning bir tagi qimmat joylashuvi tufayli men ichiga hech qandaysiga tusha olmasdim. Sababi u butunlay lava bilan o'ralgan. Hech narsa o'ylab topolmagach o'yindan chiqib ketdim. Shunchaki emas, boshqalardan maslahat so'rash uchun men shuni tushundimki, menga olovga qarshi damlama kerak. Uni esa o'z navbatida cho'chqalardan savdolashib olish mumkin. O'zimdagi bor oltinni berdim, atrofdagi oltinlarni kavlab ham berdim, lekin menga damlama bermadi. Bu vaqtga kelib yarim soatdan beri qal'aga kirolmayotganimni his qildim. Oltin kovlayman deb oxirgi kirkamni ham sindirdim. Yangisini yasashga tosh ham qolmadi. To'rtinchi safarda ham ajdarni o'ldira olmasam kerak deb o'ylab, shunchaki ularni oldiga qurishni boshladim. Ammo shu vaqt menga bir ajoyib g'oya keldi. Bu g'oyani ajoyib deyish qiyin, men ishlatmoqchi ham emasdim, lekin shunga to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Olamga kirilganda beriladigan 3 soniya o'lmaslikni ishlatish. Aynan shuni ishlatib, skeletdan tirik qoldim. Huh, mayli, shuni ishlatgim kelmaganda, lekin to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Hozirroq sakrayman-da, keyin olamdan chiqib ketib, qaytib kirib, qani, sal pastroq, menimcha sal pastroq bo'lishi kerak. Yaxshi, chiqib ketamiz. Xo'sh, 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 qaytib kiramiz, qaytib kiramiz, qaytib kiramiz, qaytib kiramiz. Qani, umid qilamanki, parchalanmayman. Ajoyib. Keyin shu багni ishlatib, birin-ketin ifritlarni chopa boshladim. Har safar zarba bergandan keyin olamdan chiqib kirdim. Shu sabab ifritlar meni umuman ura olgani yo'q. Qal'adan qochishda ham xuddi shuni ishlatdim. Xo'sh, hammasi men o'ylagandek bo'lgani yo'q, lekin muhimi tayoqchalar menda. Mana senga eng qiyin qismidan o'tdik desak ham bo'ladi, lekin oldinda ajdarni o'ldirish bor. Mayli, muhimi hozir xursand bo'lishimiz kerak. Portal unchalik uzoqda bo'lmaganligi uchun qaytish unchalik katta muammo bo'lmadi. Faqat yo'lda g'alati narsa sodir bo'ldi. Yo'q, bloklar ko'rinmayotgani emas, bu tabiiy narsa, lekin undan so'ng Minecraftdan shunchaki chiqib ketdi. Men buni 3 soniyalik o'lmaslikni haddan tashqari ko'p ishlatganimga jazo deb o'yladim. Olamdan ham ayrilib qoldim shekilli deb, lekin yo'q, hammasi ishladi. Bundan so'ng hech qanday muammo bo'lmasdan portalga yetib oldim. Oddiy olamga qaytganimda tun ekan, shu sabab shu zahoti uxlab yubordim. Xo'sh, challengening ikkita bosqichidan o'tdik. Endi faqat ajdarni yo'q qilish qoldi. Faqat undan oldin Ender marvaridlarni hal qilish kerak. Mening rejamga ko'ra men ularni sotib olaman. Ha, Ender marvaridlarni sotib olish mumkin. Faqat buning uchun jodugar qishlog'ini sal kuchaytirishga to'g'ri keladi. Yana bitta marvarid 5 ta zumrad turishini hisobga olsak, menga juda ham ko'p zumrad kerak bo'ladi. Faqat bundan oldin o'zimda bor zumradlarni ishlatishga qaror qildim va sekin asta kuchaytirishni boshladim. Juda foydali narsalarni sotib olganimdan so'ng zumradlar tugadi. Shuning uchun daraxt chopib sotishga to'g'ri keldi. Lekin oxir oqibat men uni kuchaytirdim va nima bilasizmi? Mening omadim kelmadi. U zumradlar sotmasdi. Ha, sotmasligi ehtimoli ham bor. Hozir juda ham uzoq vaqtli, zerikarli daraxt chopish, zumrad to'plash ishlari boshlanadi. Ularni esa men sizlarga ko'rsatishdan foyda yo'q deb o'yladim. Shu sabab birdaniga marvaridlarni sota boshlagan joyga o'tamiz. Zumradlar faqat bitta sotib olishga yetdi. Shuning uchun yana daraxt chopishga to'g'ri keladi. Oxir oqibat men hattoki keragidan ham ortiq zumradlar sotib ola oldim. Endi menda ajdarning oldiga borish uchun hamma narsalar bor edi. Shu sabab men uzoq o'ylab o'tirmasdan yo'lga otlandim. Bu yer juda ham xavfli. Portalni topib uni aktivlashtirdim. Блин, hayajonlanyapman. Enta paydo bo'lganimdan so'ng shartta 145-balandlikka qarab qurishni boshladim. U yerdan esa to'g'ri orolning markaziga, ya'ni 0-koordinatalarga yetib borgandan keyin obsidianni o'rnatib, sal uzoqlashib bloklarni sindirib, ustiga suv quydim. Bu ajdar uchun tuzoq bo'ladi. Birozdan so'ng ajdar tuzoqqa tushdi. Ajdar bor kuchi bilan pastga tushmoqchi, lekin suv uni tepaga ko'taryapti. Shu sabab ajdar bir joyda qolib ketyapti. Kristallar esa juda ham uzoqdaligi uchun jonini to'ldira olmayapti. Endi ajdar tomonga 1,5 стак o'q otish qoldi. Oxirgisi. Yo! Endi shunchaki portalga sakrasak kifoya. Блин, ulgur. Menimcha bu sizlarning kanalga obuna bo'lishinglarga arziydi. Agar yana shunday challengelar ko'rmoqchi bo'lsangiz, shu videoga like bosing. Sizlar bilan Artefakt bo'ldi. Xayr.